بسم الله الرحمن الرحيم. باب البيت إشكنين يق أوينين إشيج باب إشك ديجنا البيت أوي أوينين إشيج خاب هذا باب البيت بو أوينين إشيج مثلا درس بو أوينين درس دي مخش بولسك هذا باب الشباكي بو derazaning eshigi bo'ladi. Ana endi uyning derazasi demoqchi bo'lsak, haza shubbakul bayti. Uyning derazasi, bu uyning derazasi. Xo'p, haza babul bayti. Bu uyning eshigi bo'ldi, mana ko'rsatilyapti. Babul bayti uyning eshigi maftuhun ochiqdir. Babul bayti maftuhun uyning eshigi ochiqdir. Xo'p, bu yerda ana endi uyning derazasi yopiqdir desak, uyning derazasi mana bizda bitta qolib bor, misol bor. Shunga qarata qilaveramiz. Uyning derazasi shubbakul bayti muqafalun. Uyning derazasi yopiqdir. Va babud dukkani mughlaqun mana. Muqafalun yoki mughlaqun deylik. Shu yaxshi. Va babud dukkani do'konning eshigi va degani va va babu dukkani do'konning eshigi mug'laqun yopiqdir. Mana voga harakat qo'ymaganlar tepasiga, lekin biz o'zimiz qo'yib ketamiz. Nega? Chunki biz bilamiz. Va babu dukkani mug'laqun do'konning eshigi mug'laqun yopiqdir, qulfdir. Ha, yopiqdir deylik. Muqfalun qulflangan bo'ladi. Mug'laqun yopiq. Mug'laqun. Chunki babu ishi mughlaqun bu yerda yopiq degani maftuhun ochiq degani yangi lug'ata bu. Xo'p, ana endi bu yerda ajib anil as'ilati al-atiyati kamilatan wadbit awakhir al-kalimati debdilar. Xo'p. Bu yerda aytayaptilarki, mana savol berilgan. Ababu dukkani haza bu do'konning eshigimi? Ana endi mana bunga qarata bu do'konning eshigimi deyilyapti. Yo'q, bu uyning eshigi-ku, to'g'rimi? Javob beramiz. La, yo'q. Haza babul bayti. Mana buni ko'chirib qo'yamiz, bo'ldi. Babul bayti, mana haza babul bayti. Ababu dukkani haza bu do'konning eshigimi? La, yo'q. Haza babul bayti. Bu uyning eshigi. Ababul masjidi haza bu masjidning eshigimi? La haza ana endi bu yerda babu ham yo'q, o'zimiz qo'yamiz. La haza mana buni ko'chirib qo'yamiz. Babul bayti. La haza babul bayti. Yo'q, bu uyning eshigi. Ababul bayti haza bu uyning eshigimi? Na'am, ha, haza babul bayti. Ha, bu uyning eshigi. Amughlaqun babul bayti. Uyning eshigi qulfmi? Ya'ni yopiqmi? Uyning eshigi yopiqmi deyaptilar. Mughlaqun babul bayti. Uyning eshigi qulfmi yopiqmi? La, yo'q. Babul bayti uyning eshigi nima edi? Maftuhun yopiqdir. Ana. Yo'q, maftuhun ochiqku. La, babul bayti maftuhun. Yo'q, uyning eshigi ochiqdir. A maftuhun babud dukkani do'konning eshigi ochiqmi? La, yo'q. Babud dukkani, ha, do'konning eshigi mughlaqun yopiqdir. Amaftuhun babul bayti. Amaftuhun babul bayti. Uyning eshigi ochiqmi deyaptilar. Na'am, ha. Babul bayti, ha, uyning eshigi maftuhun ochiqdir qilamiz. Savol berayotganda ochiqni oxiriga olamiz, ya'ni bu tomondan birinchiga bo'ladi, adan keyin. Javobida esa oxirda bo'ladi. Na'am, babul bayti ti qilamiz. Mana buni yoniga yozib qo'yamizda. Maftuhun o'zini yana buni yoniga yozib qo'yamiz va tarjimalarini ham yozib, yaxshilab o'rganib olamiz. Xo'p, mana bu yerda javoblari bor ekan. Babul bayti uyning eshigi. Al ajibatu javoblar. To'g'ri topamizmi yo'qmi? Tekshirib olasizlar. Ababu dukkani haza bu do'konning eshigimi? Bir raqam, bu ikki raqam, bu uch raqam. La haza babul bayti. Yo'q. Bu uyning eshigi.
Ababul masjidi. Haza bu masjidning eshigimi? La yo'q. Haza babul bayti. Yo'q, bu uyning eshigi. Hazal qilib mana bu yerda aliflom bo'lmaydi. Birinchi ism aliflomsiz bo'ladi. Ikkinchi ism aliflom bilan bo'ladi. La haza babul bayti. Babul. Ben asini cho'zamiz. Babul bayti. Yo'q. Bu uyning eshigi. Ababul bayti. Haza bu uyning eshigimi? Na'am. Ha. Haza babul bayti. Ha, bu uyning eshigi. Amughlaqun babul bayti. Amughlaqun babul bayti. Uyning eshigi yopiqmi? La. Babul bayti maftuhun. Yo'q. Uyning eshigi ochiqdir. Amaftuhun babud dukkani. Do'konning eshigi ochiqmi? La. Babud dukkani mughlaqun. Yo'q. Do'konning eshigi mughlaqun, yopiqdir. Amaftuhun babul bayti. Amaftuhun ten usini cho'zamiz. Amaftuhun bani cho'zamiz. Babul bayti. Uyning eshigi ochiqmi? Na'am. Ha. Babul bayti maftuhun. Ha. Uyning eshigi maftuhun, ochiqdir. Ha? Uyning eshigi ochiqmi? Ha. Uyning eshigi ochiqdir. Bugungi darsimiz shundan iborat. Inshaalloh keyingi darsni davom ettiramiz. Xo'p.